Taniydi. Bir donagina o'g'ling bo'lganda, bolam. Garchi yuragimni cho'g'i so'nmagan, garchi dilimdagi umid bo'lmagan, hatto Muhammadni o'g'li bo'lmagan. O'g'lim bo'lmasa ham shukr, qizim bor. Allohim ne'mati o'g'il ham, qiz ham. Mendan ranjigaydir agar nolisam, shu bo'lsa kerakda dunyoyi bir kam. O'g'lim bo'lmasa ham shukr, qizim bor. Umrimning shamoli yelday yelgaydur. Aqli insonlarga aytar so'zim bor. Nolisam, Xudoni qahri kelgaydir. O'g'lim bo'lmasa ham shukr, qizim bor. Nolisam, Xudoni qahri kelgaydir.